Pullar kursida o'qirkansiz, hayotingiz lug'atidan yo'q degan so'zni o'chirib tashlashingiz kerak. Yo'q, iloji yo'q degan so'zni, umuman yo'q degan so'zni imkon qadar maksimal darajada ishlatmang. Bu so'z ham bloklarga olib kelishi mumkin. Biror nimani xarid qilgingiz keldi, hozir pulim yo'q. Har doim hozir pulim yo'q, hozir ilojim yo'q, yo'q. Menga mumkin emas degan narsalarni aytgan saringiz hayotingizga yo'q va mumkin emas degan narsalar ko'payib boraveradi. Bu ishni qilishim qiyinda yoki men uchun emas bu narsa desangiz, xuddi shunday bo'ladi. Siz uchun emas bo'ladi. Yoki siz bu ishni qilishingiz va bu qarorga kelishingiz juda qiyin bo'ladi. Chunki miyangiz mana shunday siz bilan o'ynashadi. Mana shunday sizni yalqovlik sari, ishonchsizlik sari logika shunday deydi. Yo'q, qo'lingdan kelmaydi deydi. Mana shuning uchun ham siz lug'atingizdan yo'q degan so'zni o'chirib tashlang. Keling, fevral oyida Maldiv orollariga boramiz. Hammamiz 10 kishi desam. Ya, bu qanday iloji yo'q-ku? Miya darhol mana shu narsani aytadi sizga, to'g'rimi? Qanaqasiga? Seni puling yo'q-ku deydi miya. Bu real bo'lmagan holat deydi. Mana shu holatlarda siz albatta deng. Albatta, inshaalloh, xudo xolisa, albatta boramiz. Men tayyorman borishga, sayohatga deng. Axir dunyo mo'jizalarga boy-ku. Qayerdan bilasiz, birorta bir giveawayda ishtirok etib, aynan siz omadli bo'lib qolarsiz. Qayerdan bilasiz, sizga falon paytda menga yordam berganding, hozir men zo'r bo'lib ketdim, mana bu Maldiv oroliga deb 2 kishilik chipta bersa kimdir. Hayot dunyo mo'jizalarga boy-ku. Nima uchun iloji yo'q deysiz? Nima uchun yo'q deysiz? Ha deng, bor deng. Biror bir kiyimni olmoqchisiz, lekin hozir yoningizda pulingiz yetmaydi. Shunda kiyimga qarab aytishingiz kerak yoki biror bir telefon yoki soat, o'sha narsaga qarab ayting, shuni olaman, faqat hozir emas. Keyinchalik olaman. Tushundingiz-a? Shu narsani olaman, faqat keyin yoki kelasi safar. Yo'q demang. Hozir ilojim yo'q, hozir pulim yo'q. Yo'q pulim demang. Olaman, faqat keyinroq. So'zning qudrati ong ostida vibratsiya beradi. Tushunyapsiz-a? Siz qanchalik negativ, yomon, bu narsalarda iloji yo'q deb o'ylaganingiz sari hayotingizga shunday narsalar kirib kelaveradi. Pullar bilan ham. Nima uchun pullarim qarzdan qarzga o'taveradi? Nima uchun qarz uzib yashayman deydigan insonlar bor. Xudodan so'rashadi. Ey Xudo, mana shu qarzimni uzishga pul ber. O'zing imkon ber deydi. Va beriladi. Pul beriladi. O'zingiz so'raganingizdek, pulni olasiz va qarzingizga berasiz. Keyin yana pul yo'q. Pulsiz o'tiribsiz. Chunki siz Allohdan, butun koinotdan qarzingiz uchun pul so'radingiz, xolos. Tushunyapsiz-a? Aynan so'zlar orqali duolar yetib boriladi, to'g'rimi? So'zlar orqali tuzilgan duolar. Niyatlar ham xuddi shunday. So'zlayotgan so'zlaringizga, qilayotgan niyatlaringizga, o'ylayotgan fikrlaringizga e'tiborli bo'ling. Negativ o'ylamang, pozitiv o'ylang. Hamma narsaga ochiling, qo'limdan keladi deng. Shuni qilishim kerak emas, shuni qilaman deng. Men biznes boshlashim kerak deb o'tirmang, men biznes boshlayman deng. Nimadir qilishim kerak bilan qilaman deyishni farqi bor. Boshlayman deyishni farqi bor. Qachonlardir loyiq bo'larman degan bilan men shunga loyiqman deyishni farqi bor. Oqshomingiz, kuningiz xayrli o'tsin. Bilasizmi, shunday bir hikoya bor. Napoleon Hill O'yla va boy bo'l kitobini yozishdan oldin jurnalist sifatida mashhur boy insondan intervyu olish kerak bo'ladi. Napoleon Hill unga murojaat qiladi, lekin boy badavlat odam unga intervyu bermaslikni aytadi. Napoleon Hill qayta-qayta urinadi. Va mana shu urinishlarning birida boy odam, "Xo'p, intervyu beraman. Faqat o'zimning uyimda beraman," deydi. Napoleon Hill xursand bo'ladi va boy odamning uyiga keladi. Magnat odam, boy odam uni kutib oladi. U eshikdan kirib kelishi bilan boy odam aytadiki, "Men ishlarim chiqib qoldi. 3 kunga safarga ketadigan bo'lib qoldim. Kelgulimga qadar mening uyimda yashab turishingiz kerak. Sizga xonani tayyorlab qo'yishdi.
Meni qaytishimgacha siz mening uyimda meni kutishingiz kerak bo'ladi. Agar mendan intervyu olmoqchi bo'lsangiz, hech qayerga ketmaysiz. Meni mening uyimda kutib turasiz. Va qayergadir o'zining ishlari bilan ketadi u magnat odam. Napoleon Hill shokda bo'ldi. Tushunmadi. Ha bugun ketasan ekan, nima uchun meni chaqirding unda? Mana shu savolga javobni topa olmadi. Yoki boshqa kunga o'zgartirish mumkin edi-ku. Mana shu o'ylar unga tinchlik bermadi. Lekin taklifga qarshilik bildirmadi, chunki bu intervyuni u juda ham ko'pdan beri kutayotgan edi. Va mana shu uyda 3 kungina yashab qolishga rozilik bildirdi. Bu juda ham badavlat insonni uyi edi. Xizmatkori bor, shinam xonalar, juda ham mazali taomlar, xalatlar, sochiqlar, vannalar, dushlar. Bularni ko'rib chuqur nafas oldida, yashashga arziydi deb kulib qo'ydi. Va mana shu uyda 3 kun qolishni boshladi. 3 kundan keyin magnat odam qaytib keldi. Napoleon Hillning birinchi savoli shunday bo'ldi. Siz ataylabdan meni 3 kun sizning uyingizda yashab, boy bo'lish qanday ekanligini his qildirish uchungina shu narsani o'ylab topdingiz-a dedi. Magnat boy odam, "Ha, shunday" deb javob berdi. Sizga intervyu berganimda, sizning savollaringizga javob berganimda, boylik haqida gapirsam va boy hayotim haqida gapirganimda siz tushunmagan bo'lar edingiz. Agar 3 kun boy odamdek yashamaganingizda, mening javoblarimni tushunmagan, his qilmagan bo'lardingiz. Va siz o'zingizni o'rta qatlamdagi odam yoki pastroq qatlamdagi odam sifatida ko'rib, shundan kelib chiqib savol berardingiz. Siz mana shu boy bo'lishlikni tanangiz bilan his qilishingiz kerak edi. Mana shundan keyin har bir so'zimni siz to'g'ri baholay olib, gazetangizga intervyuni chiroyli qilib chop etishingiz kerak bo'lardi. Shu qisqa suhbatdan keyin intervyu boshlandi. Napoleon Hill undan intervyu oldi, juda ham qimmat bo'lgan ma'lumotlarni ham o'zlashtirdi, dars ham oldi. Bu savol-javobdan dars ham oldi va keyin o'zining O'yla va boy bo'l kitobini yozishga kirishdi. Barcha narsa bizning boshimizdan, miyamizdan boshlanadi. Bizning xayollarimiz bizning hayotimizni, real holatimizni aniqlab beradi. Bu qanday ishlaydi? Birinchi xayollar, keyin ularni gapiramiz va ular harakatga keladi. Ya'ni bizda birinchi fikr paydo bo'ladi nimandir haqida. Masalan, bu davlatda juda ham ko'p korrupsiya bor, korrupsiya rivojlanib ketyapti deb o'ylaymiz va undan keyin biz gapiramizki, uni muhokama qilamiz yaqinlarimiz bilan ijtimoiy tarmoqlarda yoki do'stlarimiz bilan. Ana undan keyin hayotimizda albatta shunday holat yuz beradiki, korrupsiya bilan bog'liq qaysidir ishimizni pul berib to'g'irlashga harakat qilamiz. Vaziyat shuni taqozo etib qoladi. Eng kamida mana shu korrupsion holatni ko'zingiz bilan ko'rasiz yoki ishtirok etasiz. Tushunyapsizmi? Nimadir haqida, bu haqida o'yladik, keyin muhokama qildik va bu hayotimizga kirib keldi. Va shu holatdan keyin yana aytamiz. Mana, yaqindagina korrupsiya haqida o'ylagandim, falonchi bilan muhokama ham qilgandim. Mana isboti deysiz. Tushunyapsizmi? Siz o'zingiz o'ylab, o'zingiz gapirib, muhokama qilib hayotingizda, hayotingizga mana shu mavzuni, mana shu hodisani o'zingiz tortib olyapsiz. Lekin bu hol pul bilan teskari holatda amalga oshirilish kerak. Birinchi, siz harakat qilishingiz kerak. Birinchi bo'lib harakat qilishingiz kerak, xuddi boy odam kabi. Pullarda bu teskari ishlaydi. Siz birinchi boylar kabi, pul ko'p insonlar kabi harakatlar qilishingiz kerak. Keyin pullar haqida boy odamlar gapirayotgan kabi pullar haqida gapirishni boshlashingiz kerak. Va mana shundan keyin sizni tanangiz buni his qilgandan keyin ong ostingizda o'zgarish boshlanadi. Va shundan keyin siz boy odamlar kabi o'ylashni boshlashingiz mumkin bo'ladi.
Tushunyapsizmi? Agar siz pullar haqidagi fikringizni tomiri bilan, tag-tugi bilan o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, birinchi harakat qilishingiz kerak. O'zingizni boylardek tutib, keyin pullar haqida gapirishingiz kerak. Xuddi boylar kabi. Keyin fikrlaringiz, xayollaringiz, o'ylaringiz o'zgara boshlaydi. Va mana shundan keyin hayotingizga pullar asta-sekin kirib kela boshlaydi. Chunki sizni tanangiz, so'zlaringiz va ong ostingiz, fikringiz bunga tayyor bo'ladi. Qanday qilib bu holatda harakatni boshlash kerak? Masalan, siz bir kafega kirdingiz yoki restoranga. Mazza qilib taomlandingiz. O'zingizga mana shunday zavqni ruxsat berdingiz. Chiroyli restoran, chiroyli kafe, mazza qilib taomlandingiz va oxirida shot so'radingiz. Ofitsiant sizga shot berdi, shot ko'rdingiz va pulni to'lash bilan barobar siz ofitsiant uchun choy chaqa berishingiz kerak. Choy chaqa berdingiz. Aynan 1000 so'm yoki 2000 so'm emas, chin dildan xursand bo'ladigan 20 ming so'm berishingiz mumkin yoki 10 ming so'm yoki 30 ming so'm bersangiz, ofitsiant xizmatidan 1000 marta rozi bo'ladi. Uni ko'zlarida quvonchni ko'rasiz va ofitsiant sizni eslab qoladi. Keyingi gal mana shu restoran yoki kafega kelsangiz, o'zi birinchiga nisbatan yana ham mehr bilan, birinchi xizmat ko'rsatishga nisbatan ikkinchi marotaba kelganingizda yana ham o'zgacha lutf bilan, o'zgacha bir tabassum bilan, o'zgacha podxod bilan sizni kutib oladi va o'zi sizga qaraydi. U minnatdor bo'ladi va mana shu minnatdorlik butun samoga, Allohga yetib boradi. Qaysidir bir insonni xursand qildingiz. Agarda siz shotni ko'rib, mana 10% olar ekan-ku yoki 6% ofitsiant olar ekan-ku bergan pulimdan shu yetadi, choychaqa bermayman desangiz, ham hayotingiz davom etadi. Endi bu restoranga kirmayman, qimmat ekan, menga pirojka ham bo'ladi yoki lag'mon ichib ketsam ham bo'ladi yoki hotdog yesam ham bo'ladi desangiz, mana shunday hayotingiz davom etishi ham mumkin. O'zingizga ruxsat bering, xuddi boylar kabi. Tushunyapsiz-a? Kimidir xursand qiling. Masalan, yo'l chetida svetoforda bir qari kampir turibdi. Ikkita qo'lda setkasi bor, nargi betga o'ta olmayapti. Siz kutuvsiz, shartsiz borib ana o'sha nuroniy onaxonni kampirni yuklarini olib nariga betga albatta o'zini ham o'tkazib qo'yishingiz kerak. Siz qanday harakat qilyapsiz? Tanangiz qanday harakat qilyapti? Choychaqa berish yoki muhtoj bo'lgan odamga yordam berish, nariga betdan bu betga olib o'tib qo'yish, mushkulini oson qilish, sizni tanangiz xuddi boylardek harakat qilyapti, ya'ni odamlarni hojatini chiqaryapti. Odamlarga yordam beryapti. Haligi kampir onaxon nargi betga o'tgandan keyin nima qiladi? Sizga minnatdorchilik bildirib, xursand bo'lib duo qiladi haqqingizga va duo samoga yetib boradi. Allohga, Xudoga yetib boradi. Va mana shu yaxshilik sizga 10 barobar bo'lib yana qaytadi. Bunga ishoning. Bunga ishoning. Va odamlarga qanchalik ko'p yaxshilik qilsangiz, ularning minnatdorchiligi, ularning duolari sizni kun bo'yi asraydi. Har qanday psixologga borsangiz, sizni yengil holatga keltirib qo'yishi mumkin, lekin ularning gapi sizni asira olmaydi. Yoki ana o'sha onaxon sizni duo qilganchalik o'zingizni yengil his qilmaysiz, energiyaga to'la olmaysiz. Boy odamlar mana shunday harakat qilishadi. Tanangizni mana shunday yaxshilik qilishga o'rgating. Va bu sizga boshqa tomondan 10 barobar, 100 barobar bo'lib qaytadi. Qayerdanligi noaniq, ahamiyatsiz. Lekin ishoning qaytadi. Boshqa ko'rinishda qaytishi mumkin. Navbatdagisi so'zlar orqali. Buni qanday qilish mumkin? Sizga bir fishka, bir surpriz aytaman. Siz mana shu kurs haqidagi bilimlaringizni boshqalar bilan bo'lishingiz mumkin. O'zingizning tilingizda. Kimga mana shu pullar kursi kerak bo'lsa, kimdir atrofingizda bechora mana shu pullarim ko'paymayapti deb nolayotgan kambag'alroq odam bo'lsa, mana shu pullar haqidagi kursda olgan bilimlaringizni bemalol bo'lishing. Qanday qilib moliyaviy darajalarni yozish kerak, nima uchun kerak, qanday qilib maqsadlar kartasini tuzish kerak, nima uchun to'lqinli qilish kerak, bulutlarga maqsadlarni yozib, rasmlarni nima uchun yopishtirish kerak, mana shularni barchasini o'rgating. Siz gapirgan saringiz, miyangiz pullar haqidagi mana shu ma'lumotlarni yana qayta ishlaydi. So'zlaringizda pullar haqida foydali ma'lumotlar beryapsiz. Yaqin insonlaringizga, kerakli insonlarga.
xuddi boylar kabi. Axir boy insonlar ham kambag'allarga yoki imkoniyati cheklangan insonlarga yordam berishadi-ku, to'g'rimi? Demak, ikkinchi etapi so'z bilan. Tanangizni o'rgatdingiz, endi boylarcha so'zlayapsiz. Boylarcha maslahatlar beryapsiz. Tushundingiz-a? Mana shu bilimlarni bemalol ulashishingiz mumkin. Yoki bo'lmasam, kim uchundir to'lov qilishingiz ham mumkin. Men mana shu odam uchun to'lov qildim deb to'lov qilib, u odamni mana shu kanalga qo'shishni menga aytsangiz, bemalol qo'shib qo'yishim mumkin. Siz boylarcha harakat qilyapsiz. Siz boylarcha insonlarga yordam beryapsiz. Eng kamida mana shu bilimlarda, mana shu kursda 4 kun 5 kun mobaynida o'tilayotgan barcha darslarni o'z tilingizda bemalol odamlarga tushuntiring, aytib bering. Ular xursand bo'lishadi va sizning aytganlaringizga amal qilib natija ko'rsa, sizga yana ham baraka keladi. Siz yana ham boylarcha harakat qilib, gapirib, o'ylash sari qadam boshlaysiz. Ana undan keyin fikrlaringiz, ong ostingiz sizni bemalol boylar kabi o'ylashga tayyor bo'ladi va hayotingizga pullar oqimi yana ham ko'proq kirib kela boshlaydi. Bu Kaminaning pullar kursidan bir namuna edi. Agar shu kabi darslarda ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, Telegram orqali murojaat qilishingiz mumkin va maxsus pullar kursida o'qib, pul oqimini ko'paytirishingiz mumkin.